Endi Labolar bir kunda chiqyapti. Bir kunda mana Labolar. Xohlasanglar Labo, xohlasanglar Damas bir kunda. Boshlanish to'la 50% to'laysizlar, bo'lib to'laysizlar. Рассрочка, foizi yo'q. 55 million boshiga to'laysizlar, 55 million. 22 oyga 2 million 200 dan Labo bir kunga. Xohlasanglar 20% to'laysizlar, 28 million to'laysizlar. Hamma xarajatida 2 million 700 dan 3 yilga Laboni olib ketasizlar. Bu bir kunlik variant. Agar xohlasanglar, mana bir oylik variant bor, sal kamroq to'laysizlar, bir oyda olib chiqib ketasizlar. Boshlanish to'lov 51 million 500 to'laysizlar, 22 oyga 2 million 200 dan bir oylik variant. Endi Damazli boshlanish to'lov 20% to'laysizlar, 25 million to'laysizlar, 25 million hammasi ichida oliy to'lov 3 yilga 2 million 700 dan bir kunda olib ketasizlar Damazni. Xohlasanglar bo'lib to'lashga, рассрочка 51 million 500 to'laysizlar, 22 oyga 2 million 200 dan bir kunda olib ketasizlar. Hammanglar kutamiz Sergeli. Mana hammasi ochiqchasiga oliy to'lov, bosh to'lov, boshqa salonlar bekitadi. Oliy to'lovni bekitadi, kimdir boshlanish to'lovini bekitadi, necha yilligini bekitadi. Manda haqiqat nima qilaman bekitib? Kelinglar mana ochiqchasiga salonga. Hammanglar kutamiz. 12 ta viloyatga pasport o'ziga.